Bugun 7 obunachilari gol ursa, to'plarimizdan sovg'a bor. Yaxshi, ismingiz nima? Abu Bakr. Abu Bakr, necha yoshsiz? 18. 18 marta jangilor qilib bersangiz, yana bitta kopta qo'shib beramiz. 16, 17, 18, 19. Молодец, bo'ldi. 7 ga obuna bo'lganmisiz? Endi bo'lib qo'yasizmi? To'p yutish haqqoniy ekanmi? Haqqoniy, haqqoniy. Tanlab oling. Ikkita olasiz. Bittasi gol urganingizga, bittasi jangilor qilganingizga. Rahmat kattakon, hammasi haqqoniy ekan. Voy, молодец. Keling. Ismingiz nima? Aziza. 7 ga obuna bo'lganmisiz? Endi obuna bo'lib qo'ying, sizga sovg'a. Sizlar ham bizga obuna bo'linglar, ko'chada ko'rganingizda sovg'alarimizni yutib olishinglar mumkin.